Poy ikki yoshning birgalikdagi hayotining boshlanishi, baxtiga asos bo'ladigan kun, uning chiroyli o'tishida esa nafaqat kelin va kuyov, shu bilan birga oila a'zolari, yaqinlari, do'stlari ham harakat qilishadi. Shu kuni oilaning yosh kattalari duo qilib, ularga baxt so'raydi. Yosh kattalar bejizga to'ylarni kam xarj o'tkazish kerakligini aytishmayapti. Ular bu orqali nafaqat isrofdan, balki yoshlarni o'ylab topadigan turli xildagi harakatlari oqibatida yuzaga keladigan ko'ngilsiz hodisalarni oldini olishni o'ylashadi. Andijonda yaqin insonning to'yini esda qolarli bo'lishini istagan yigitlar esa buning uddasidan chiqishdi. To'y kortejida xavfli harakatlari bilan avval e'tiborni tortishgan bo'lsa, endi qonun oldida javob ham berishadi. Andijonda to'ylar mavsumi boshlanib, to'y kortejlari yana asosiy mavzuga aylanmoqda. Do'stining baxtli kunidan foydalanib yoki bunday kunda xohlaganini qilish mumkin deyuvchilar qilar ishning oqibatini o'ylamaydi chog'i. Mana endi shunday qoida buzarlar o'ziga yarasha jazosini olib, attang qilishidan nariga o'tmayapti. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mazkur videoga o'rmon haydovchilari Andijon shahrini payxon qilib yubordi mazmunida sarlavha qo'yildi va shunday izohlar yozildi. Jinnilaydi, jinnilaydi, teskari yuryapti. Videoda ham guvoh bo'lganingizdek yigitlar guruh bo'lib avtomashinada turli harakatlarni amalga oshirishgan. Hattoki bu holatni tasvirga olish uchun tasvirchi yigit ham avtomashinadan butun tanasini chiqarib turibdi. Yaqin insonimiz to'yida chiroyli qilamiz deb, unda qilamiz. Ichki oshlik qilib qo'yibmiz. Yo'q, bu darajada o'tkazsin bilmasdim. Agar bu darajada o'lganda, misol qilmasdim u ishni. Menda niyat shu birinchi to'yimiz, kecha boshqacha bo'lsa, mana qilsin deb plan qilib shu ish o'lgan. Aslida 20 metrmi, 30 metr yurganmi orqaga? Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi, yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari mazkur holat bo'yicha surishtiruv harakatlarini olib borishdi. Ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari tartibida chora ko'rildi. Avtomashinalar esa jarima maydoniga joylashtirildi. Ushbu holat yuzasidan tezkor surishtiruv harakatlari olib borilganda ushbu guruh bo'lib harakatlanayotgan haydovchilarning bir nafari Nexia 3 rusumli transport vositasida asosiy yo'lda ketayotgan teskari harakatlanayotganligi, bundan tashqari ikkita transport vositasida yo'lovchilar tana qismlarini transport vositasini salonidan chiqarib, video tasvirlarga, ya'ni guruh bo'lib harakatlanayotgan transport vositalarini video tasvirga olgan holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asosan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi va transport vositalari vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchalariga joylashtirildi. Agarda ularning bu harakati ko'ngilsizlik bilan yakun topgandami, 2 yoshning butun umr quvonch bilan eslaydigan kuni qayg'uli ko'rinish olishi mumkin edi. Bunday holatlarni ko'rganki inson sergak tortib, mulohaza qilishiga sabab bo'lsa ajab emas. Bugun Akmal Mo'ydinov, Andijon.